G'azoda COVID-19 ga qarshi kurash jabhasi uchun mashqlar. Hamas koronavirusga qarshi kiritilgan karantin choralari tatbiqini nazorat qilish uchun yuzlab yangi politsiya zobitlarini tayyorgarlikdan o'tkazmoqda. 4 farzand otasi politsiya zobiti Ehob 12 soatlik ish kuniga tayyorlanar ekan, bir necha lahzani oilasi bilan o'tkazadi. Bugun uning vazifasi haydovchilarga maska taqishlari kerakligini eslatib turish. Ammo bundan mushkulroq vazifalari ham bor. Koronavirusga chalinganlarni tibbiy markazga olib borish ham mening ishim. Vafot etganlarni qabristonga yetkazish ham mening vazifam. Uyga kelgan vaqtim menga virus yuqqanmi, yo'qmi, bilmayman. Hamisha o'zimni urush jabhasida bo'lgandek his qilaman. Qizil Qalpoqdagi reanimatsiya bo'limida COVID-ga chalinganlarni davolayotgan doktor Mahmud ham shu jabha kurashchisi. Bu G'azodagi eng yaxshi shifoxona. Ammo yillarki davom etgan qamal va qayta-qayta ro'y berayotgan qurolli to'qnashuvlar sog'liq tizimini abgor ahvolga olib kelgan. Dori-darmon va tibbiy uskunalar yetishmaydi. Eng yomoni kasallar hayotini saqlab qolish uchun imkon yo'qligini anglash. Qo'l ostingdagi bemorni saqlab qolish imkoni yo'qligini anglash juda og'ir. Boshqa yerda bo'lganda ularning hayotini saqlab qolish mumkin bo'lardi. Virus tarqalar ekan, Hamas bo'lga ustidan qat'iy nazoratini yanada qat'iyroq namoyish etmoqda. Mutlaq karantin insonlari sog'lig'ini saqlab qolgandir, lekin iqtisodni izdan chiqardi. Naji kiyim tikish korxonasida ishlardi. Hozirda u aksar g'azoliklar kabi ishsiz va chorasiz. Naji farzandlariga uyda qolishlariga yordam bermoqda. Ularning kelajagi yaxshiroq bo'lishiga umid qiladi. Hukumat bizga uyda o'tiring dedi. Ammo eng oddiy yordamni ham bergani yo'q. Men daromadimni yo'qotdim. Bolalarimga non topib kela olmayman. Oziq-ovqat osmondan yomg'ir kabi tushmaydi-ku. Bu masxarabozlar avvallari bolalar uchun kechalarda ishtirok etardilar. Endi esa uyda qolish kerakligini uqtirmoqdalar. G'azoda bolaligi o'tayotganlar qo'rquv va mashaqqat nimaligini yaxshi biladilar. Koronavirus bu holatni yanada og'irlashtirmoqda.